Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdatan min lisani yafqahu kavli ve ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hürmetli azizler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ni sarvar-ı kainat bizlarga haq yo'lni ko'rsatib ketgan qiyomatgacha keladigan insoniyatga barchasiga to'g'ri yashash, dunyoda ham baxtli bo'lishlik uchun, oxiratda ham saodatmand bo'lishlik uchun to'g'ri yashash qanday bo'lishligini ko'rsatib ketgan zotning siyratlarini o'rganishda davom etamiz. Biz payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni Makka'dan Madinaga hijrat qilishlari, hijrat jarayonlari haqida söz yuritayotgan edik. Sözümüz şu joyda edi. Rasulullah sallallohu alayhi va sallamni siyratlarini faqatgina o'qib, faqatgina eshitib, uni tarjima qilib beribgina qolmasdan, undan olinadigan muhim foydalar, hayotimiz uchun muhim bo'lgan foydalarni ba'zilarini ochib berib, shunga harakat qilib inshaalloh ketayotgan edik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem demek Rabi'ul Avval ayında Mekke'den çıkıp hicretke çıkıp Medine'ye geldiler. Bir neçe günler hicret devam etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin şerikleri Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu ediler. Bu Ebu Bekir Sıddık'ın kançalık büyük makam sahibi ekelliklerini hem anlatadı. Rasulullah sallallohu alayhi va sallam kelgan joylarida, birinchi kirib kelgan joylarida Quboda masjid qurdilar. U yerda, demak, biz bu narsani ta'kidladik. Undan keyin Qubodan qaytayotganda, Madinaga qarab kelayotganda Banu Salim degan joyda, Banu Salimning yerida juma namozi bo'lib qoldi, juma kuni edi. Juma namozi farz bo'ldi o'shanda. Cuma namazını okudular Peygamber aleyhisselam. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin her bir hatta hareketleri, her bir işleri biz Müslümanlar için öte acayip, öte bir kızıkarlı bölüşlük yeri. Resulullah nima kılgan ediler, kanday yurar ediler, kanday hareketlenar ediler. Nimalarga köbrak itibar verirdiler. Dinleri bilen, dinleri için, Allah Ta'ala mani Rabbim degerleri için kuvulup, özlerini yurtlarından, Mekke'den kuvulup Medine'ye geldiler. Endi nima qiladilar? Bu biz için juda bir qiziqarli, juda bir intilib, harakat qilib, topib, o'rganishimiz kerak bo'lgan ilmlardan hisoblanadi. Nima qildilar Medine'de? Nima ishlar qildilar? Bu narsaga beparvo bo'lmasligi kerak musulmon kishi. Musulmon kishi o'zini eng katta, eng bir usvası, yani örneği ibrat oladigan zot deb bilgan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin hayatlarına beparvo bo'lmasligi kerak. Rasulullohning hayotlari biz uchun hamma hayotdan, har qanday insonni, har qanday jamiyatdagi lider deymizmi, jamiyatdagi eng bir insonlarni havasiga tushgan odam deymizmi, insonlarga o'rnak bo'layotgan odam deymizmi, hammasini hayotidan ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hayotlari biz uchun muhim. Biz shu hayotni o'rgansak, hayotimizni shunga taqqoslasak, shunga qarab muvofiqlashtirsak, shundagina baxtli yashaymiz. U hayotda, ya'ni Rasulullohning hayotlarida moddiyat birinchi o'rinda emas edi. Ma'naviyat, ruh olami birinchi o'rinda edi. Allah ve Rasulünün hükmü biz üçün hem birinci öründe bölüş gerek. Allah'ın razılığı Rasulullah üçün birinci öründeydi. Başka narsamaz. Şunun üçün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana Banu Salim kabilesi gelip Cuma'nı okuyanları da iki de hutbe kıldılar. Şu hutbeni, yani İslam'daki birinci hutbeni bir mazmunu bilen tanışaydı. Rasulullah birinci hutbada, ya'ni jahri bemalol dinga da'vat qilishlik imkoniyati yo'q joydan quvilib kelib Madinaga qadam bosib, Madinaga tushganlaridan keyin birinchi qilgan xutbalarini eshitaylik.
quloq solaylikki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kelib Madina ahliga nima dedilar? Musulmonlarga qilgan birinchi ommaviy xitoblari nima bo'ldi? Bu xutbani inshaalloh mana oldimizdagi varaqdan o'qib imkon qadar tarjima qilib beramiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Banu Salimga kelib masjid qurib, u yerda jumani o'qirkanlar xutbaga chiqdilar. İmam Bayhaqi özlərinin Şuab-ül İman kitabları da bu hadisini bayan kılıp, bu hadisini sanadı bilen rivayet kılandı. Kâne evveli hutbetin hatabaha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bil Medine. Peygamber aleyhisselam Medine'ye birinci bölüp kılgen hutbeleri. En qâme fahamidallaha ve esna aleyhi bima huve ahluh. Turup Allah Teala'ya özüge layık bölgen hamdü senanı ettiler. Allah Teala'ya hamdü senanı ettiler. Sümme kal, sonra ettiler ki, emme ba'd. Hamdü senadan, salavattan keyin etibar kılınlar dediler. Eyyühen nas, ey insanlar, feqaddimu li enfusikum. Ey insanlar, özünüz üçün bir savab amellerini, yaxşı amellerini takdim kılın. O'zingiz boradigan joyingizga birinchi savoblaringiz zaxiralarini jo'nating dedilar. Inson bu dunyo uchun yashamaydi. Inson dunyoda hammamiz ham dunyoga sinov uchun kelganmiz. Bu dunyo bizni abadiy yashab qoladigan joyimiz emas. Qani o'tganlar? Nimaga faqatgina hozir biz 100 yoshgacha bo'lgan insonlar yashayapti. 100 yoshdan o'tganlar juda kam dunyoda. Dunyoda qo'l bilan sanovli 100 yoshdan o'tganlar. Qani ular? Ular hammasi o'tib ketdi va bizni ham shu mana shunday oqibat kutyapti. Shunday ayanchli oqibat kutyapti. Endi agarda amal qilmasak albatta ayanchli, lekin amal qilib inshaalloh Allohning buyrug'ini bajarsak agar amallarimizni Alloh uchun bu yerda amallar qilib, Alloh va Rasuli buyurgan amallarni qilsak taqdim qilgan bo'lamiz. Ya'ni o'zimizdan oldin amallarni Allohning huzuriga yuborgan bo'lamiz, ortidan biz ham boramiz. Rasululloh aytayaptilarki, qaddimu li anfusikum. O'zingiz uchun amallaringizni pesh qiling, taqdim qiling, oldindan yuboring. Ta'lamunna wallohi la yas'aqanna ahadukum. Bilib qo'yinglarki, Allohga qasamki, sizlardan har biringiz bu dünyadan ötedi dediler. Bu dünyadan ötedi. Yas'aq degani xuddi hushidan ketganday shunday yiqiladi-yu, boshqa bir rivoyatda keladi, boshqa bir hadisda xuddi uxlaganday o'lasizlar, qayta uyg'onganday tirilasizlar qiyomatda dedilar. La yas'aqanna ahadukum, summa la yada'anna ghanamahu laysa laha ra'in. So'ngra mana bu boqib yurgan qo'ylarini cho'ponsiz tashlab ketadi. Bu qo'ylar ham sandan keyinga qolib ketaveradi. Bu boyliklarni tashlab ketadi. Payg'ambar alayhissalom bu narsani qasam ichib aytayaptilar. O'sha paytda asosiy aholi qo'y boqish, mol boqish, tuya boqish bilan shug'ullanganligi uchun Rasululloh qo'ylarni deb misol qilib keltiryaptilar. Insonlarni zehniga yaqin qilishlik uchun. Vaholanki biz aytishimiz mumkinki, hozirda mana bu tijorat do'konlarini ham tashlab ketadi. Mana bu ishlab chiqaradigan, ishlab chiqarish buyumlarini, bu zavodlarni, bu fabrikalarni hammasini tashlab Allohning huzuriga ketadi. Har bir kishi ketadi. Biror kishi yo'q, meni pulim ko'proq ekan, meni mansabim balarroq ekan deb qutulib qolmaydi hech kim. Hech kim qolmaydi. Qolganda fir'avnlar qolardi. Qolganda Namrudlar qolardi. Biror kishi qolmadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, qo'ylarini cho'ponsiz tashlab ketadi, ya'ni boyliklarini egasiz tashlab ketadi. Yelib yuguradi, millioner bo'ladi, milliarder bo'ladi, baxillik qiladi, saqlaydi o'ziga. O'ziga saqlab odamlarga bermaydi, yetimni haqqini bermaydi, qo'ni qo'shnini haqqini bermaydi, bari bir kimgadir tashlab ketadi. Farzandiga tashlab ketsin, boshqasiga kimgadir vasiyat qilib ketsin. U Allohu a'lam qanday ishlatishligi. Agarda u noto'g'ri yo'lga ishlatsa, yana mana bu molni tashlab ketgan, boylikni tashlab ketgan kishi ham hisob-kitob qilinadi, javob beradi qiyomatda shu ishi uchun.
Şunun için Resulullah bunu ogohlantirib aytayaptilar. Qalbingizga dünya kirmasin yani. Dünya kolda bo'lishi mümkün. Bir yerde dünyaya qiziqmaslik, bir yerde dünyaya mesela muhabbet koymaslik haqida gap ketyapti. Umuman boylikka intilmaslik haqida emas. Müslüman kişi boy bo'lishi mümkün, lekin boylik qo'lida bo'ladi, cho'ntagida bo'ladi. Hech qachon qalbiga kirmaydi. Chunki qalbda ikkita muhabbat jamlanmaydi. Qalbda Allohning muhabbati bo'lishi kerak. Allohning muhabbati bo'lmasa, agar dunyo muhabbati bo'ladi. Yoki aksincha aytadigan bo'lsak, agar dunyo muhabbati qalbga kirsa, Allohning muhabbati u yerda turmaydi. Ben dünyanı hem Allah'ını hem yaxşı görmen de bilmeyin. Çünkü ikide zid narsa cemlenmeydi bir zöyge. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunge etibar kılıp, şunge etibarını karatıp ayeti yaptılar ki, her biriniz ölesizler ve mal devletinizni, mal mülkinizni hiç kandayı egesiz, taşlak kitesizler. Sizin artınızdan varmaydı. Summa la yakulenne lehu rabbuh. Sonra o bargenden ki kıyamette, vafot etgandan keyin oxiratda unga Rabbisi aytadi: "Laysa lahu tarjuman va la hajib yahjibuhu duna." Yahjibuhu duna yoki demak uning Alloh bilan uni o'rtasida hech qanday tarjumon yoki Alloh bilan uni o'rtasida hech qanday to'siq bo'lmasdan Alloh taolo unga to'g'ridan-to'g'ri savol beradi. Aytadiki: "Alam ya'tika rusuli faballagak?" Senga meni payg'ambarlarim, elchilarim kelib yetkazmaganmidi? Bandam shuncha gunoh qilding. Shuncha fosiqlik qilding, shuncha fujur qilding, fahsh qilding, munkar ishlarni qilding. Senga haqiqat yetib kelmaganmidi? Payg'ambar kelmaganmidi? Biz aytishimiz mumkin, yo'q, bizga payg'ambar kelmagan. Yo'q, bizga payg'ambar kelgan. Biz payg'ambarni ko'rishimiz shart emas. Payg'ambarni bizga ota-bobolarimiz o'rgatib ketdi. Ajdodlarimiz, ota-bobolarimiz payg'ambar haq deb, payg'ambarning yo'lidan yurib baxtli, saodatli hayot mana bunday bo'ladi deb ko'rsatib ketdi bizga. Bizga payg'ambar kelgan, la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Allohdan boshqa iloh yo'q. Muhammad sallallohu alayhi vasallam Allohning elchisi, Allohning bandasi va elchisidir deb aytishlikni bizga o'rgatib, bizga ta'lim berib ketdi. Shu asosda yashash kerak. Shu asosda yashashlik baxt va saodatning asosiy kaliti deb ota-bobolarimiz bizga o'rgatib ketishdi. Shunday ekan, biz payg'ambar kelmadi deya olmaymiz. Alloh taoloning huzuriga borganda bizga payg'ambar kelmadi deya olmaymiz. Chunki bizning ulamolarimiz bizga o'rgatishdi. Bizning oldimizdagi kitoblarda payg'ambar haq ekanligi dalillari bilan isbotlab berildi. Bizning qo'limizda Qur'oni Karim bor, Allohning kalomi bor, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yetkazgan kalom bu. Bizgacha yetib kelishiga Rasululloh Alloh taolodan qabul qilib olib, bizgacha buni tabliğ qilib yetkazib ketdilar. Demak, shuncha narsa bor, bizga payg'ambar kelgan. Alloh taolo so'raydi, senga payg'ambar kelib yetkazmadimi? Yetkazdi. Va ataytuka malan, senga mol va davlat berdim, ey bandam. Va afdaltu alayk, senga fazlu karam qildim, ko'p ne'matlarni berdim. Fama qaddamta li nafsik, o'zing uchun nimani taqdim qilding endi? Shu narsalarni berdim, shuncha ne'mat berdim, ey bandam, o'zing uchun nima qilding, nimani taqdim qilding deb so'raydi Alloh taolo. Ne'matlarni shukronasi nima? Insonga berilgan har bir nafas bir ne'mat. Nafasni olishlik bir ne'mat, chiqarishlik bir ne'mat. Biz ne'matlar qurshovidamiz. Faqatgina bu ne'matlarni hammada ko'rayotganimiz uchun bu ne'matlarni odat tusiga kirib qolgan. Odat, ya'ni bu narsa o'z-o'zidan bo'lishi kerak degan ma'noga borib qolganmiz. Shunaqa xayolga borib qolganmiz. Qancha-qancha nafas olishga qiynaladigan kasalliklarni Alloh taolo bekorga chiqarib qo'yibdi. İbrat olishimiz uchun qancha-qancha odamlar bir burda nonga zor, bemalol qornimiz to'q yotib to'q turamiz uchun bu narsani ne'mat ekanligini his qilmaymiz. Bu narsani ne'mat ekan. Agar shu narsalarni hammasini ne'mat ekanligini his qilsak, Alloh taoloning ne'matlari bizga bitmas, tuganmas ekanligini anglab yetamiz.
Her bir nimet şükürünü talep kıladı. Allah'ın nimetine şükür kılıp ada kılalmayız. Her bir gapirayotgan gapimiz Allah Taala'nın inayeti bilen nimet iken bu narsanın qanday kılıp şükürünü ada kılalımız. Her bir nefesimiz Allah'ın nimeti iken qanday kılıp şükürünü ada kılalımız. Hiç bölmeganda Allah Taala'nı itiraf kılıp Allah Taala'ya şükür kılalmasligimizni itiraf kılıp ey Rabbim menga şunca nimet verdin. İmkan kadar ibadetlerimi kılayman. İmkan kadar senge ibadet kılaman, senden söyleyman, senge intilaman, senge şükür kılaman imkanım kadar. Lekin bu nimetlerin hammasını menden şükürünü söylemegin ey Rabbim. Menden bu nimetlerin hammasi uchun hisob kitob kılmegin deb sınıqlik bilen insan acizligini itiraf kılgan holatda, zayıfligini itiraf kılgan holatda dua kılsa Allah Ta'ala günahını keçiradi. Şükür kılmaslik günah axir. Allah günahımızı keçiradi inşallah. Allah'tan umid kılamız. Lekin şu bilan birga bu nimetlerini berarken bu nimetler bizga odat tusiga kirib qolib, ha endi nafasni özüm olaveraman da, ovqatni özüm qidirib topyapman da, özüm pul top yaxshi kallam ishlayapti. Aqlim zo'r yoki yaxshi o'qiganman, shuning uchun pul topyapman da deb hammasini o'ziga nisbat beraversa, Alloh taolo o'zi burilgan tomonga burib qo'yadi. Allohni topa olmaydi u odam. Alloh taoloni yo'liga tusha olmaydi, hidoyatni topa olmaydi. Mana shunday ko'r holatda dunyodan o'tadi. Dunyodan o'tdimi, boshqa hamma narsasi uziladi. Qilgan ishlari hammasiga javob berish kerak, u yoqda boshqa hayot boshlanadi. Yo'q deb o'ylagan narsalari hammasi ko'z oldida, ko'z o'ngida paydo bo'ladi. Bu qiyin holat. Alloh taolo so'raydi: "Fama qaddamta li nafsik?" Peygamberimiz aleyhisselam aytayaptilar ki, "Fama qaddamta li nafsik?" Ya'ni o'zing uchun nimani taqdim qilding deb Rabbis so'raydi. "Fayanzuru yaminan va shimalan fala yara shay'a." O'ng tomoniga, chap tomoniga qaraydi u odam. Ya'ni men nima olib keldim endi bu dunyoga? Oxiratga nima olib keldim? Qiyomat uchun meni foydamga nima bor? Deb izlaydi amallarini. Amallar o'sha kunda taroziga qo'yiladigan kun. O'sha kunda amallar ko'rinadigan inson, garchi hozir ma'naviy narsa bo'lsa ham amallar ko'zga ko'rinmaydigan. O'sha kunda amallar ko'rinadi. Amalini izlaydi. Fala yaro shay'an, hech narsani topa olmaydi. Hech narsa olib kelmagan bu odam. Summa yaro quddama fala yaro g'ayra jahannam. Payg'ambar alayhisalom aytayaptilarki, keyin oldiga qaraydi. O'ng chap tomondan hech narsa ko'rmagandan keyin oldiga yaxshiroq qarasa, oldida jahannamdan boshqa hech narsa ko'rinmaydi deydilar. Jahannamdan boshqa hech narsa ko'rinmaydi. Oldida uni jahannam kutib turibdi. To'g'ri yo'l jahannamga. Chunki hayotini necha yil yashagan bo'lsa, 60, 70, 80, 100 yil yashagan bo'lsa ham jahannamning yo'lidan yurib yashadi. U to'g'ri o'sha ozgina joy qolgan edi, qiyomatda ozgina yurib jahannamga tushib ketadi, do'zaxga tushadi deb payg'ambar alayhissalom aytayaptilar. Davomida nima dedilar? Faman istata'a ayyaqiya wajhahu minan nar walau bi shiqqi tamratin falyaf'al. Payg'ambar alayhissalom aytayaptilarki, kimiki o'zini jahannamdan garchi yarimta xurmo bilan bo'lsa ham qutqarishlik imkoniyati bo'lsa, o'sha ishni qilsin dedilar. Kim yarimta xurmoni bir kambag'alga berib bo'lsa ham, bir ko'ngli siniqni, ko'nglini ko'tarib bo'lsa ham, ozgina narsa bilan bo'lsa ham, birovni xursand qilib bo'lsa ham, jahannamdan o'zini asrasin, o'zini jahannamdan saqlasin. Jahannam og'ir joy dedilar. Demak, taqdim qilish, ya'ni o'zidan oldin amallarni yuborish, Alloh uchungina amal qilishlik bu har bir musulmonning burchi ekan. Payg'ambar alayhissalom birinchi xutbalarida shunga tanbih berdilar, shunga chaqirdilar odamlarni, odamlarni shunga targ'ib qildilar. Birinchi xutbalarida yo'q targ'ib qildilar. Faman istata'a minkum ayyaqiya wajhahu minan nar falyaf'al. Kimiki o'zini jahannamdan qutqarsa, qutqarishlikka imkoniyati bo'lsa, qodir bo'lsa, garchi yarimta xurmo bilan bo'lsa ham qilsin dedilar. Qarang, yarimta xurmo. Xurmo deganda bizni mana bu hozirgi tushunadigan xurmomiz emas. U arab xurmosi aytilyapti. Qora o'rik qoqiga o'xshaydigan xurmo, kichkina xurmo. Shuni yarmini berib bo'lsa ham. Maqsad nima? Maqsad hamma narsasini birovga berib yuborishlik emas. Maqsad Alloh uchun o'zini molidan
özünü narsasidan Allah uchun ajratishlik. Alloh taolo yo'lida bir ish qilishlik maqsad. U yarimta xurmo faqirni to'ydirib qo'ymaydi. Yarimta xurmo bir joyni obod qilmaydi. Lekin maqsad qalbidagi iymoni talabini bajarishlik. Allohga iymon keltirdim degan kishi, Alloh taologa ishondim degan kishi Alloh taolo buyurgan yo'lda nafaqa qilish kerak. Shuning uchun sadaqa deyildi u. Sadaqa. Sadaqa nima uchun sadaqa deyildi? Sidiqdan chiqqan. Sidiq rostgo'ylik degani, tasdiqlash degani, qalbidagi iymonini tasdiqlash, tasdiqlaganligi uchun sadaqa deyiladi. Inson o'zi yaxshi ko'rgan, ya'ni qalbida dunyo muhabbati yo'q. Dunyo muhabbati yo'q, o'zi yaxshi ko'rgan narsasi u Allohning muhabbati. Inson Allohning muhabbatiga intiluvchi odam. Shuning uchun mana men Alloh bergan molni Alloh so'ragan yoki Alloh taolo buyurgan tarafga sarflayman deb iymonini tasdiqlashlik bu sadaqa. Shuni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam birinchi xutbada aytdilar. Davomida nima deyaptilar? Faman lam yajid fa bi kalimatin tayyiba. Kimiki topmasa kalimatun tayyiba, ya'ni yaxshi so'z bilan bo'lsa ham ihson qilsin. Ya'ni birovga chiroyli gapirsin. Birovga agarchi o'zida bir beradigan narsasi bo'lmasa, hech bo'lmasa kambag'alni, faqirni ko'nglini olsin deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytdilar. Fa inna biha tujzal hasanatu ashra amsalha. O'sha yerda, ya'ni qiyomatda bitta yaxshilik 10 barobardan ila 700 dafin to 700 barobargacha mukofotlanadi dedilar. Bitta yaxshilik Alloh taoloning rahmatini qarang. Alloh taolo bizga bu yerda ibodat qilishlikni buyurdi. O'sha beradigan sadaqalarimiz ham ibodat. Alloh taolo o'zimizni foydamizga o'zi aslida. Yana qiyomatda bizga buning ajrini adof muzaofa juda ko'p qilib beradi. Allohning rahmati bu. Qiladigan ibodatlarimiz o'zimizni foydamizga, dunyoda ham baxtli yashashligimiz uchun bu. Ijtimoiy kafillik, ijtimoiy, ya'ni jamiyatni o'ta kambag'allashib ketishni oldini oladi. Boylar o'z vazifasini bajarsa. Shu bilan birga, bu o'z vazifasi bo'lishi bilan birga Allohning ne'mati, Alloh bergan narsasidan berayotgan, birovga berayotgan, ozginasini berayotgan bo'lishi bilan birga nima qilyapti? Alloh taolo qiyomatda, oxiratda bitta qilgan ishiga, bitta savob ishiga 10tadan 700 gacha, 700 dan ham ortiq mukofotlar bilan mukofotlayapti. Vassalamu ala rasulillahi sallallohu alayhi va sallam deb payg'ambar alayhissalom birinchi xutbani tugatdilar. Demak, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning Banu Solimda jumadagi qilgan xutbalarining birinchisi shu edi. Shu xutbaning mazmunini ozgina mana bayon qildik. Bundan ibrat olishimizni Alloh taolo hammamizga nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.